Assalomu alaykum aziz do'stlar. Sizlarni bugun Andijon avtomobil bozoridagi yangi narxlar bilan tanishtirib o'tamiz. Kanalimizga obuna bo'lib, bizni qo'llab-quvvatlashda davom etinglar. Videolarimiz yoqsa like bosib, kommentariyada o'z fikr mulohazalaringizni qoldirishingizni so'rab qolamiz. 2-pozitsiya 2018-yil ishlab chiqarilgan. Balon holatlari yangi holatda. Salon novushnani ko'targichlar polik tashlanmagan chiqoli bor. Mashinamiz 39 ming kilometr yurgan. Menda tizimlari mexanik korobka. Beshtali temir metal o'rnatilgan. Kraska joylari qanaqa aka? Kraskalar toza. Necha pullar aytyapsiz? 7000 cha kelishtirib beraman. 7000 cha kelishtirib beramiz. Variantga bartergachi. Bo'laradi. Unga ham kelishila oladi. Nomeringiz necha? 570 54 24. Qiziq qallar telefon qilish mumkin bemalol. 2012 2012-yil ishlab chiqarilgan. 2012 yil oxiri. Salonlari polik tashlangan. Chiqollari bor. Yurgan kilometri 172 ming kilometr yurgan. Media tizimi. Salon holatlari. Bagajda zapas panoni bor. 150 metan o'rnatilgan. Narxini 5.5 aytyapmiz. 5.5 kami bor kelishilarda. Kelishilgan holat. Ozmoz pul yetmagallargachi variant barter. Bo'ladi. Kelishilaradi. Kelishilaradi. Qiziqqanlar telefon qilish mumkin. Nomeringizni aytsangiz. 93lik. 93lik. 411. 411. 5529. 5529. 2009-yil ishlab chiqarilgan. Nexia Don. Chiqollari bor. Media tizimi. ...473 ming kilometr yurgan.
bagajlari. Mashinaga 100 metr o'rnatilgan. Mag'nit qulchlari bor. Zapaskalar kiraskalar qanaqa? Kapotda bor, petnolari bor. Oldi kapotda bor, eshikda petnolari bor. Polni sepilgan. Ha, kaltangi bo'lmadi. Nech bunlar aytyapsiz aka? 5.5 kami bor deyapti. 5.5 kami bor. Variant bartergachi. Kelishlar ham naqqami? Nomeringiz nechchi? 99lik. 99lik. 030. 030. 3831. 3831. Qiziq qala telefon qilish mumkin. Keyingi Tico avtomobili 1997 yil ishlab chiqarilgan. Balon holatlari. Salonlari. Mana polik tashlangan. Chiqolar bor. Yurgan kilometr media tizim kiraskalar joylari qanaqa aka? Petnolari bor. Petnolari bor. Nech pul narxi aytasiz? 2300. 2300 kami bor, variant qachi? Naqd pulga kelishlari. Nomerichi? Qanaqa nomer? Telefon nomer. 93. 93lik. 706. 706. 4631. 4631. Ikkinchi yangilari 2015 yil ishlab chiqarilgan Mokri svetda balonlari yangi balonlari yangi yumshoq balonga almashtirilgan salonlari oyna ko'tarishlari ko'rishnoy polik tashlangan chiqollari o'rnatilgan yurgani Burzo 34 000 km yurgan. Media tizimi. Salon holatlari. Salimetan o'rnatilgan. Zapas balonlari bor. Obratnilari ham bor. Solchaq. Dehqonchilik o'zimiz nomimizda yuribdi. Bir qo'l mashina. Motorlar 1.6 motor. Lux 5 konditsioner, akkumulyatorlari yangi. Dokumentlari joydami aka? Opotdami nomida. Bugun do'zda xalq bo'ladi kelishilsa. Nech pul narxi aytyapsiz aka? 6700 dollar. 6700 kami bor. Variant bartergacha 1-2 yetmaganlarga. Naqqa kelishiladi? Dehqonchilik. Aha, dehqon. Nechchi? 94lik. 94lik. 563 99 09.
563-99-09. 2003 yılı işlep çıkarılırken Nexia 1, ok rengi. Andijon maşina bazarıdan balonları yaxşı olattı. Çapları var. Salonları. Oyunu kütar işleri Knovşni. Bolik taşlangan. Çikolları var. Yürgen kilometre 179 bin kilometre iken medya tizimi salon halatları Üstelik demir metan ornatılgan. Külüşleri bor. Zapas balonları. Zapas balonları bor. Görüldü böyle. Kiraskeler kanı kayke. 40 faiz kiraz ki var. Kaç tamamda asosan? Oldu da. Oldu kaput, kriyle, eşil. Oldu kaput, kriyle, eşil adı var. 40 faiz. Motor halatları. Kanaka motor, son stramblör değil adım bu? Son stramblör. Akümülatörleri. Motor rasotları. Yok. Rasotları yok. Kadoylar yakışı mı? Yakışı. Kadoylar yakışı. Kanaka bu prostoy mu, kondisyoner bu muydu ulada? Lüks bez kondisyoner. Lüks bez kondisyoner. Neç bunlar hayat yavuz? 4.5 bin kamı var. Nomuriz neççi? 91'li 605-14-13. Variant barterge kanaka buladı? Kelişil oran 1-2 mi pul yetmeyi yallayı? Kelişil oran. Benim altı telefon kuruşlarla mümkün.